bir odam aytayaptiki, menga bir savdoda yutuq bo'lsin dedi. Savdoda yutmoqchi. Savdoda yutuq bo'lsin dedi-da, uyda o'tirib men savdoda yutishni niyat qilganman deb o'tirsa, hamma uni ustidan kuladi. Qana qilib siz savdoda yutishni umid qilgansiz? Siz uyda o'tiribsiz dedi. Bozorga chiqing dedi. Savdo maskaniga boring dedi yutish uchun dedi. Xuddi shunaqa. Umid qilingan narsa talab qilinadi. Talabsiz umid kulgilik bo'ladi. İmamlarımızın, salihlerimizin hammalari demek, mana bu narsalardan bizni ogohlantirishadi.